Assalomu alaykum hammaga. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugun juda tez va oson tayyor bo'ladigan qatlama xamir tayyorlaymiz. Buning uchun bizga 1 kilo un va 700 gram margarin yoki sariyog' kerak bo'ladi. Unimizni stol ustiga to'kib olib, ozgina yayratib olamiz. Yayratib olganimizdan keyin margarinni unga bulg'ab, qirg'ichni katta tishidan chiqarib olishimiz kerak bo'ladi. Chiqarib olganimizdan keyin uni bilan aralashtirib olamiz, bir-biriga yopishib ketmasligi uchun. Xuddi mana shu tarzda qolgan margarinlarni ham chiqarib olamiz. Masalliqlarimiz muzdek bo'lishi kerak, sovuq bo'lishi kerak. Hatto unni xolodilnikka, margarinni esa 3-4 soatga marazilnikka qo'ysak, yanada yaxshi bo'lib chiqadi, qatlari chiroyli ko'rinib. Hammasini chiqarib olganimizdan keyin yengil-yengil aralashtirib olamiz bir xil bo'lishi uchun. Aralashtirib olganimizdan keyin endi bu yerga suyuqlik massa tayyorlaymiz. Buning uchun shunaqa o'lchov idishda 2 dona tuxum, 1 choy qoshiq tuz, 2 osh qoshiq limon suvi, uzrman limonli suvi va suv solganim ko'rinmay qopti. Aralashtirib olganimizdan keyin bu yerga endi muzdak suvni qo'shamiz, toki yarim litr bo'lganicha. Uni ham aralashtirib olamiz. Aralashtirib olganimizdan keyin unlik massaga oz-ozdan qo'shib, xamirimizni yig'ib olishimiz kerak bo'ladi. Xamirni mushtlash kerak emas. O'shanda bir xil xamir bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun mana shunday qilib terib olamiz. Tez-tez harakat qilish kerak, chunki barmoqlarimiz issig'iga ham margarin erib ketishi mumkin. Bu xamir juda universal xamir hisoblanadi. Men necha yildan beri tayyorlayman. Marazilnikka qo'yib qo'ysangiz ham o'zingiz uchun juda qulay bo'ladi. Somsalar yoki Napoleon tortiga ishlatsa bo'ladi, har xil rogaliklar pishirsa bo'ladi. Xamirni yaxshilab terib olamiz, yig'ib olamiz aniqrog'i. Aytib o'tganimdek, tez-tez harakat qilish kerak. Xamirni terib olganimizdan keyin endi buni xohlagan bo'laklarga bo'lib, xolodilnikka yoki marazilnikda saqlashimiz mumkin. Agar o'sha kunda o'zida ishlatsangiz, 3-4 soat xolodilnikka qo'yib ishlatishingiz mumkin. Men 2 bo'lakka bo'lib oldim. Bittasini kichikroq, bittasini kattaroq qildim. Eng kichigidan somsa pishiramiz kelasi videolarda, xudo xolasa. Kelasi videolarda bu xamirdan hali ko'p qo'llanamiz. Diqqatingiz uchun katta rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.